Jama shu uydagi yangi loyihamiz bo'yicha yana bir ish заказ olganmiz. Mana shu uyni, xonadonni egalari bizga murojaat qilishdi. Rizobay kompaniyamizga murojaat qilib, bizga ustalar kerak deyishdi. Burchakka kafel qilish uchun bu joyga стяжка bo'lgan ekan, ustiga kafel qilib, chiroyli qilib o'rnatib berishyapti. Ustalarni o'zimiz topib, gaplashtirib qo'ydik. Assalomu alaykum, akajon. Tuzukmisiz? Hormang endi. Bitta nol olamizda, iloji. Ha, iloji yo'q. Nol o'zi стяжка ham nol emas, lekin bu точно nol bo'ladi bu. Endi klonni нормальный olamiz. Ha, bunday pastlik. Ha, bor. U yo'qib ketdi. Mana o'shim ochib yuborar ekan, lekin uyni haligi sen rosa moslabsizlar. Kafelni ham. Xudo xohlasa, mana bitish jarayoni, buni bitgandan keyin ham отдельно tashlab beramiz. Va yana kimgadir qanaqadir xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Rizobay kompaniyasi, mana shu quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Biz sizga kerak bo'lsa usta topib beramiz. Noldan qulf kalitgacha bitirib berishga harakat qilamiz. Siz ovora bo'lib usta qidirmang, tovar qidirmang. Biz o'zimiz hammasini yetkazib, mahsulotlaringizni joy-joyida qilib tayyorlab beramiz. Ustalar ishonchli va eng liderlari.